Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz do'stlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan men Kamoliddin Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahridanman. Begomiz ma'lumotlarda davom etamiz. Mana bu qopdagi piyozni ko'rsatib turganimdan kimdir tushunmasligi mumkin. Bu piyoz emas, bu piyoz po'chog'i. Bozordan tekin olib keldim. Hamma bozorga ham bo'lsa kerak bu narsa. Bozorga borasiz, o'sha atxotni qayerga tashlashini bilmay o'tiradi ko'p sotuvchilar. Ana shu insonlardan so'rasangiz, tekin berib yuborishadi. Men bir mashina olib keldim, hozir yarimini chuvalchangga aralashtirib, poriga, gunga aralashtirib chuvalchangga berganman. Buni nima foydasi bor? Buni bilganlar biladi, bilmaganlar uchun ma'lumot o'rnida. Birinchi piyozlari ham bor, mana ko'karib ketgan, chirib ketgan piyozlar, asosan po'choq. Bu piyoz po'chog'i ya'ni meyvalar, chiqindilari, karam, boshqa narsalar ham asosan piyoz po'chog'i ham yaxshi aytilgan Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini urug'lashiga va tez ko'payishiga juda katta yordam beradi. Men ham soldim shu narsadan. Begomiz chuvalchanglari bilan qizil yomg'ir chuvalchanglari shug'ullanadigan do'stlar bo'lsa, mana shu piyoz po'choqlaridan foydalansangiz juda katta foydasi bor. Chuvalchangni ko'payishiga, urug'lashiga, tuxum qo'yishiga. Yana ham ta'kidlab o'taman, bahorga, aprel, may oylariga juda ko'p yaxshi rivojlanadi, mart oylariga ko'payadi. Mana bundan qo'shib bersangiz, undan ham tezroq, undan ham ko'proq nima natijaga erishasiz. Asosan piyoz po'choqlari juda yaxshi foyda berar ekan. Boshqa kartoshka, endi karam, bozordan qanaqa meva chiva qoldiqlari bo'ladigan bo'lsa, hammasini chuvalchangga bersa, chuvalchangni ko'payish darajasi oshadi. Ekranda nomerlarga telefon qilishingiz mumkin, qanaqadir ma'lumot olish kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki Telegramdan ana shu nomerlarga Telegram ochilgan, Telegramga yozsangiz, tushunmagan savollaringizga javob berishim mumkin do'stlar. Hamma ishga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'ling. Obuna bo'lganingizdan keyin sizga har bir chiqaradigan mana shu foydali ma'lumotli videolarimiz sizga sira yetib boradi. Borgandan ko'rish imkoniga ega bo'lasiz. Hammasiga omad, sog'lik, salomatlik. Mana shu qisqacha videomiz bir foydali bo'lsin deb rolik oldim.